Xo'p, ana endi buni Spark avtomashinasi bilan shuni sifatligini sinab ko'ramiz. Aka, gapni gazovat qiling. Ana. Xo'p. Mana ko'rasizlarmi? Mana. Avtomashinani balonni izi qoldi. Qorasi qoldi, lekin mana hech qanaqa sifatini yo'qotmadi. Mana aziz obunachilar, ikkinchi marotaba ko'rib turibsizlar. Mana. Xullas hech qanday o'zini sifatini yo'qotmaydi. Xullas aziz obunachilar, Spark yengillik qildi dikollarga. Mana oti nima mashinaga? Kia Bongo. Kia Bongo. 2 tonna yo 3 tonna yuk ko'taradi. Orqasi qo'yish balon. Buksavat qildirib bering shuni. Buksavat qiling. Mana. Ko'zlaringizdan ko'rdingizlar mana. Mana bu, mana. Mashinaning balonini zarrachalari. Nima qilamiz? Qo'y, aziz obunachilar mana. Aka, benzinni to'king. Benzinni yoqamiz aka. Mana shu gipskamen ustiga benzin to'kamiz va sifatligini bilib ko'ramiz. Ilohim, hech kimning uyiga yong'in bo'lmasin. Avvalambor, endi biz gipskamenning sifatliligini sinab ko'rish uchun yoqib ko'rsatamiz. Qo'y, benzinni aka to'kamiz, mana benzin. Tökəmiz, gugitini uğramız, yonadı. Xoyb, yongandan ginəm, özünün sıfatını yoqatmasligini sizləyə körstüb ötəmiz. Mənə, aziz obunəçilər, yondı. Daxşat yonaldı. Əkə, hazır bu yoqqandan gin, bu kötərib körstəsiz. Xoyb. Kötərib körstüb. Ko'rishingiz mumkin. Aha. Pauzani bosib ko'tar. Ko'ring. Ko'tar. Mana. Dajani tayiga suv etmagan mana. Endi masalan ko'pchilik o'ylashi mumkin bu devorga agar ana bo'lsa, chang bo'lsa, ketadimi yoki ketmaydimi devorga yuvsak, dekorlar bo'lishi mumkin. O'zi qaranglar. Mana o'zi mana. O'ziga suvni olmaydi. Ko'rib turibsizlar, devorimiz yorug' mana. Mana shu yo bo'lmasa yorug' holatiga ham yopishtirsangiz bo'ladi. Yo bo'lmasa yorug' bo'lmagan holatda yopishtirsangiz, agar masalan yorilgan paytda ham bu nimamiz, gipki kaminimiz shu narsani poddershka qilib sizga prima yorilmaydi. Aka, men ko'zim bilan ko'rganman, podrashka yorilganmi? Shunday. Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz tashqi fasadga yangi kirib kelgan gipki kamendan bo'lib o'tadi. Xullas, gipki kamendni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Qulayliklarini, sifatliligini, xo'p, qanaqangi issiqliklarga chidamliligini ko'rsatib o'tamiz. Karcherga soldik, karcher bilan to'g'riladik suvni. O'zini xususiyatini yo'qotmadi. Olov yoqdik ustiga. Xullas, hech qanaqa sifatini yo'qotmadi. Loy septik devorga yuvdik, yana qaytib chotki chiroyli holga keldi. Eng sami glavni betonga gipki kamenni yopishtirib turib, ustidan avtomashina Sparkni va Kia Bongoni buksavat qildirdik. O'zini xususiyatini yo'qotmadi. Xullas, video davomida sizlarga chiroyli ma'lumot berib o'tamiz. Ekranda telefon nomerlar qoldiriladi. Shu telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lansangizlar, to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. Adresimiz Buxoro tumani. Xo'p, issiqlik sanatoriyasi atrofi qaysi qishloq o'ka? Talalyon mahalla fuqarolar yig'inida. Xullas, menimcha chiroyli videorolik bo'ldi degan umiddaman. Ekranga yaqinroq o'tirib olsangizlar, xonadonimni fasadini mana shunday gipki kamen qilaman deganlarga zo'r imkoniyat, uzoq yillar, 20 yil garantiya beriladi, atak 20 yildan ziyodi ham turib beradi sizga. Kile bilan qotiriladi. Sami glavni ustunligi devorga og'irlik tushmaydi, devor yengil bo'ladi. Devorga dubl qotirib, setka qilib, xullas ortiqcha fundamentlar qo'yish kerak yo'q. Mahsulotimiz yengil, ishlash jarayonlarini ham ko'rsatib o'tdik. Ma'lumotlashim bo'yicha sizlarga ma'qul keladi degan umiddaman. Agar zakaz bermoqchi bo'lsangizlar, ekranda telefon nomerlar bor. Dostavkalar qayergacha bo'lishi mumkin deysiz mumkin.
Buxoro viloyati, Voha bo'ylab dastavkasi Tekinga, bu yoq tomonimiz Toshkent shahrigacha, bu yoq tomonimiz Qoraqalpog'istonni Nukus shahrigacha dastavka qilib beriladi. Xullas, bemalol kelib zakaz qilishlaringiz mumkin. Kanalimiz nomidan zakaz qilmoqchi bo'lganlarga ham chegirmalar qilib beriladi. Xullas, tanlov o'zlaringiz qo'llaringizda, musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz oltin boshingiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Qani videoga marhamat. Xo'yvayz do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, uyimizni tashqi fasadini abshivat qiladigan gipki kamillarimiz. Xullas, 70-80 ga ortiq razmerdagi va fasondagi gipki kamillarimiz hozir buni ishlab chiqaradigan usta akamiz uylariga yetib keldik. Primoy ishlab chiqaradigan sexga. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sog'ingiz yaxshimi? Charchamasdan aka. Rahmat, izlashmiz. Xo'p, obunachilarimizga aka chiroyli qilib bir ma'lumot bersak, ko'pchilik musofirga ketadi aka, musofirga ketishdan sabab maqsad uy quray, uylanay, mashina olay degan maqsadga aka. Xo'p, endi uyimizni qurdik deylik, endi bir tashqi fasadini chiroyli qilib bir mana shunaqangi zamonaviy, sifatli, kachetvinni, garantinni mahsulot bilan abshivat qiladigan bo'lsak, bu bizga uzoq yillar xizmat qilib beradi. Xo'p, bilamiz Buxoro territoriyasi ozgina sho'rligi baland aka. Shunday. Buni tan olishimiz kerak. Bu chiqarayotgan mahsulotimiz sho'rdan, namdan, xo'p, yomg'irdan, qordan, issiqdan qo'rqmaydimi aka? Qo'rqmaydi. Sifatliligini bir chiroyli qilib tushuntirib bersangiz. Bu mahsulotimiz stiklaxost, mana matomiz, material stiklaxost, ya'ni shisha tog'larli matodan tayyorlanadi. Ostki qismi mana bu qismi shisha tog'la mato bo'ladi. Buni yuzasiga kleyimizni surtamizda mirabrni kroshka yopishtiriladi, preska qo'yiladi. Mana bu mirabrni kroshka mana shunday shaklga keladi. Tayyor mahsulot. Tayyor mahsulot, ha. Buni hozir biza prama devorga yopishtirishimiz mumkin. Shunday. Endi buni devorga nima bilan yopishtiramiz aka? Buni maxsus kleysi bo'ladi o'zini. Maxsus kleysi bo'ladi. Shu kleysini ham biz qo'shib beramiz shuni ichiga. Kleysini ham beramiz maxsus kleysini. Xo'p. Nima fasadni plitka gipki kamenni oladigan bo'lsak, 100 kvadrat oladigan bo'lsak, qanchadir miqdorda kley ham qo'shib beriladi, to'g'rimi? Shunday. Ichida bo'ladi. Narxni ichida kleysi shu narxni ichida bo'ladi. Xo'p, endi buni qanaqangi devorga yopishtirishimiz mumkin aka? Shu devorni holati masalan, mana buni shkaturka bo'lish kerakmi yo bizni Buxoro shevasida aytganda loy shovoq deyiladi, andavada bo'ladimi aka? Buni asosan shkaturkada bo'ladi. Mana shkaturka, padmayakmi, abishni shkaturkami farqi yo'q. Oddiy shkaturkada ham yopishadi. Keyin o'zimizda andava, loy shovoqda ham yopishtirsa bo'ladi. Lekin uni ustidan bir sloy kafilni kley surtish kerak. Andavani ustidan. Shunday, andava devorimiz agar andava bo'lsa, ustidan bir sloy kafilni kley surtiladi-da. Uni ustidan keyin kerakli fon beriladi-da, shu fonni ustidan yopishtirib ketilaveradi. Yopishtirish ham qiyin emas. Buni endi qanaqangi masalan ustalarimiz yopishtirib biladi? Masalan, yevroremontchi ustalar yopishtira oladimi aka? Bunga professional usta bo'lish shart emas. Oddiy inson ham yopishtira oladi, ustachilikdan xabar bo'lmasa ham buni. Bu qiyin ish emas. Biz o'zimiz kerak bo'lsa o'rgatib beramiz, tushuncha beramiz. Bu mana shu mahsulot aboyimizni olamiz, oladi. Mana orqasi kichkina valikda kleysini surtadi-da. Bo'ldi, tayyor devorga yopishtirib ketilaveradi. Xo'p. Aka, endi bunga necha yil garantiya beriladi masalan, devorga turgan holatiga? Endi garantiya avvalo xudo, lekin 10 yil 15 yilgacha garantiya beriladi. 20 yil garantiya berib bilasizmi aka? 20 yil ham biror nima bir tegmasa, shu masalan kleysidan qoparilib ketish bo'lmaydi. Shunday. Kroshka toshlari tushib ketish bo'lmaydi. Shunday. Xo'p, issiqda, sovuqda o'z xususiyatini yo'qotmaydi. Shunday. 20 yil spokoyina garantiya bera olamiz. Beramiz. Xo'p, endi aka, dastavkalarimiz xudo xolasa qayergacha bo'ladi? Dastavkalarimiz Voha bo'ylab bepul. Voha bo'ylab Tekinga. Shunday, Tekinga dastavka qilib beramiz. Qarang, hozir sexning ichiga kiramiz. Xo'p. Ishlab chiqarayotgan shu fasadni nimamiz? Fasadni bu gipki kaminimizni o'zingizni xonadonimizdagi o'zingizni sexingizdan ko'rsatib o'tamiz. Endi yosh yigitlarimiz aka, masalan, musofirga ketish kelmayapti, xohlamaydi. Nima deydi? Shu yerdan bir hunarni o'rganmoqchiman deydi-ku, aka-ukalarimiz biladigan bo'lsa, yoshlarimizga o'rgatib bilamizmi aka? O'rgatamiz. Hunarni. Bemalol o'rgatamiz. Kelaversizlar bexijolat. Telefon nomerimni ekranda qoldiramiz aka. Shunday. Endi men aytmoqchi bo'lganim bu
qurilish sohasi aka hech qachon modadan ham qolmaydi. Shunday. Bu soha o'lib ham qolmaydi. Sababki insoniyat borki qurilish sohasiga talab bo'ladi aka. Kimdir xonadonini o'zini xonadonini qilmoqchi, kimdir masalan ko'p qavatli uylarni qilmoqchi, kimdir zaborni qilmoqchi. Xullas, qurilish sohasi inson borki davom etadi va davom etib kelgan. Xo'p, endi hozir bera ko'rib turibmiz aka 60, 70, 80 ga yaqin fasonlarimiz bor. Shunday. Aka obunachilarimizga masalan bu ko'pchilikka hali notanish, buni sifatliligi qanday bo'lishi mumkin o'tkirbek deyish mumkin. Sizga aka taklif. Xo'p. Mana shu oyoq ostiga betonga mana shu plitkani yopishtirsak-da, ustiga mashinani chiqarib bir buksavat qildirsak. Mayli. Nima deysiz? Mayli, mayli. Xo'p, keyin ko'pchilik o'ylashi mumkin, yomg'irga bu o'zini sifatini yo'qotadi deb. Olib borib bir moykaga aka karcherga bir katta bir listini olib borib karcher bilan bir 5 minutmi 4 minutmi karcherni to'g'rilab o'tirsak-da sifatini sinasak. Mayli. Endi bu narsa bo'lmasin ham bir aytib bo'lmaydi, bir yong'in bo'lib kelib chiqadigan paytga ko'pchilik o'ylashi mumkin yong'inga bu zo'r yonadi bu deb. Shunday. Buni bir aka yong'inga yonmasligini ham bir eksperiment qilib bir chiroyli qilib nima deydi? Ko'rsatib o'tsak obunachilarimizga. Ko'rsatamiz. Bu ham aka sizni foydangizga bo'ladi chunki ishlab chiqarayotgan mahsulotingiz sifatli, ishonchli va chidamli, yong'inga, suvga xullas qo'rqmaydigan mahsulot. Endi aka tayyor listimizni bu hozir siz bunday holatda ishlab chiqarmaysiz, to'g'rimi? Shunday. Katta listda ishlab chiqarasiz. Bu o'zi 60 ga bir razmerda chiqadi. Aha. Buni keyin buni aka qo'lingiz bilan bitta-bitta mana shu shaklda qirqasizmi yo? Yo'q, bizda maxsus stanogimiz bor, kesish stanogimiz. Mana xohlasangiz ko'rsatib beramiz. Xo'p. Kesish stanogimizda. Bitta ko'rsatib beraylik obunachilarimizga. Hozirgi mana shu ko'rsatib beramiz, keyin bundan keyingi videomiz bo'ladi aziz obunachilar. Nimadan? Sexdan bo'ladi. Sexdan sizlarga ishlab chiqarish jarayonidan ko'rsatamiz. Mana shu listimiz aka. Mana bu oddiy ana 60 ga bir razmerda chiqadi bu. Aha. Stiglahausdan. Stiglahaus. Kile va marmar kroshka. Buni mana pichoqlarimiz, pichoqni ustiga qo'yamiz. Aha. Mana. Buni mana qo'yib oldik. Aha, tayyor bo'ldi. Da. Bu press stanok deydi. Aha. Mana bundan sekin o'tkazamiz. Mana. Yo'ldi, kesildi mana. Chekkada ortiqchalarini olib tashlaymiz. Tayyor bo'ldi aka, mana. Tashlaymiz. Mana. Mana. Uje tayyor. Bismillah. Mana ko'ringlar aziz obunachilar. Xo'p, bu razmerimiz 14 yarim ga 32 yarim aka. Shunday, shunday. Shunaqa. Endi bundan bitta listimizdan necha dona chiqadi aka? 12 dona chiqadi. Bitta listimizdan 12 dona chiqadi mana. Mana. 12 dona g'ish chiqadi. 1 kvadrat bo'lmaydi aka bu. Yo'q, 0.6 xol bo'ladi. 0.6. Yarpisdan sal ko'proq bo'ladi. Shunday, shunday. Mana. Mana 12 ta g'ish berdi. Mana. Mana shunga pichoq qo'yilgan mana aziz obunachilar, bu yog'i machalka. Mana bu pressga kirgandan keyin shunagina machalkani bosadi. Pichoqni mana. Mana. Pichoqni ko'rib turibsizlar, mana pichoqni dami. Pichoq bu Stiglahausimizni. Bu mana razmeri, mana pichoqimiz, g'ishtimizning razmeri. Buni aylantirsak. Mana. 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 Gip chiqadigan millimetrda bu 325 mm'ga birizi 45 mm. Mana. Bunaqasi 325 mm, bunaqasi esa 145 mm'da. Xullas, mana shundan o'tgandan keyin tamam tayyor aka. Shunday, tayyor. Devorga yopishtirishga tayyor bo'ladi. Yopishtirishga tayyor bo'ladi. Mana. Xo'p, bosh shaklini chiqarib qo'yamiz. E'tibor beramiz aziz obunachilar. Mana. Burchaklarni to'g'rilab olamizda. Uje. Mana. Oddigan shundan o'tkardik, tamam, uje. Tayyor bo'layganda aka. Chekkasidagi ortiqchasini olib tashlaymizda. Aka, qo'l bilan yo qaychi bilan yo bir abvoy pichoq bilan kesib o'tirish keragi yo'q. Buni kompyuterda yasaydi buni. Stanok 1 mm farq qilmaydi bir-biridan g'ishtlar. Hammasi standart bir xil chiqadi. Shunaqa. Xullas, mana aziz obunachilar ko'rib turibsizlar, tayyor mahsulotlarimiz. Mana bu mahsulotimiz ham tayyor. Endi buni devorga klei bilan shundaygina yopishtirsak bo'ladi. Xullas, ko'rib turibsizlar, ma'lumotlashim bo'yicha bu aka devorga bir nima kelib durtmasa, masalan bir texnika kelib durtmasa, yo'lmasa yosh bolalar bir temir bilanmi, bir nima bilan yirtmasa aka, bu menimcha zo'r turadi aka. Buni yana bitta afzalligi nimada? Aha.
Mana bu materialimiz elastikni bo'ladi. Bu cho'ziluvchan xususiyatga ega. Devorning yoriqlarini yopadi. Shunday, mana bunaqa devordagi treshinalarni devor yorilgan taqdirda ham bu yorilmaydi bu. Mana shunday turadi bu. Bu menimcha aka bir 2 mm, 3 mm cho'zilish ushlab biladi. 2 mm, 3 mm gacha cho'zilish nima? Padershka qilib biladi shkaturkani, devorni. Bo'ldi. Eng qulay birinchi navbatda ustunligi aziz obunachilar ko'rib turibsizlar, devorimiz yoriq mana. Mana shu yo bo'lmasa yoriq holatiga ham yopishtirsangiz bo'ladi. Yo bo'lmasa yoriq bo'lmagan holatda yopishtirsangiz, agar masalan yorilgan paytda ham bu nimamiz, gipki kaminimiz shu narsani poddershka qilib sizga prima yorilmaydi. Aka men ko'zim bilan ko'rganman, podrashka yorilganmi? Shunday. Yo bo'lmasa ana travertinni. Ha, travertin ham yorilishi mumkin. Yo bo'lmasa xo'p, ana bu o'ti nimadir? Maktablar spas qilinadi aka. Shu dajdavik. Shubami dajdavik. O'shani ham yoriladi aka. Devor yorildimi, o'sha ham yoriladi. Xullas bu yorilmaydi. Buni ustunligi shunda. Devorga yoriq bo'ladigan bo'lsa ham, shunaqangi gipkan bilan obshivat qiladigan bo'lsak, o'z nimasini, xususiyatini ko'rsatadi. Nimamiz prima yorilmaydi. Xo'p, aka ana endi bir obunachilarimizga sexga kirib, ishlab chiqarishdan bir ko'rsatib o'tsak, nima deysiz aka? Xo'p, mayli. Aha. Yuraga ketdik. Ana endi aka, uy qurganimizdan keyin bu narsani tashqi oldi bir ko'rinishiga ham bir e'tibor berish, bir chiroyli qilish bu ham bir katta bir ahamiyatga ega. Chunki shuncha qilgan mehnatingizni aka tashqi fasad ko'rsatib o'tiradi. Xo'p, endi obunachilarimizga aka bir ko'rsatib o'tsak, bu gipki kamenni qanday tayyorlanadi aka? Xo'p, necha gradusga turadi? Qanaqangi sifatliligi qanaqa? Kimdir o'ylashi mumkin, devorga yopishtirganimizdan keyin to'kilib tushib ketishi mumkin deb. Shularni haqida bir chiroyli ma'lumotni bersangiz aka, undan tashqari narxlari, dostavkalari qayerdan qayergacha bo'ladi? Shular haqida chiroyli ma'lumotni sizdan bir kutib qolamiz. Ko'rib turibmiz, sizni sexingizga turibmiz hozir. Sexga mana shu yerni o'ziga aziz obunachilar ishlab chiqariladi. Mana bu qoliblari esa, mana bular esa mana pisoglari. Akamiz o'zi nimadan tayyorlanadi? Hammasini chiroyli qilib tushuntirib beradilar. Aka, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Xo'sh, bu mahsulotimiz gipki kamen. Gipki kamen bu mana bu bo'ladi. Bunda oddiy stiklaxoz rulon bo'ladi. Aha. Mana stiklaxoz material, shisha tog'lar, ya'ni shisha tog'lar mana bunda kilenanadi. Kesib olinadi. Kesib olinadi. 60 ga bir razmerda kesib olinadi-da. Stolga qo'yiladi. Stolga qo'yib bu kilelar stol emas, kilenanadi. Kilemiz mana bu aka. Kile mana bu mana. Mana mana shu kile. Kile bu qanaqa kile bular aka? Bu maxsus akrilli kile, bunga maxsus qo'shimchalar qo'shiladi. Bunga sho'rga qarshi, namga, issiq, sovuqqa chidamli qo'shimchalar qo'shiladi. Aha. Va stiklaxoz shu bilan kilelanadi. Shunda, shunda kilelanadi. Mana kilelanadi. Stiklaxoz ana. Aha, mana. Mato. Aha. Shisha tola. Xo'p, endi buniga kelsak, bu qolibimizdagi bu marmorning kroshka deydi buni. Aha. Marmorning maydasi. Shunaqa maydalangani. Maydalangani. Har xil svetda bor. Shunda bu o'zi oddiy mana oq oq rangda bo'ladi. Tabiiy oq-oq rang bo'ladi. Aha. Keyin uni biz xohlagan rangga bo'yaymiz. Ha. Xohlagan rangga. Hozir mana bu aka kalishni shokolad svetli ham oqdan tayyorlangan, to'g'rimi? O'zini fonini, rangini berib, ha? Shunday, shunday. Xo'p, rangi uchib ketmaydimi aka bularni? Ko'chib ketmaydimi? Uchmaydi, ko'chmaydi, hech narsa bo'lmaydi. Aka, obunachilarimiz o'ylashadiku, masalan, qaysidir tashqi fasadlar, masalan, 1 yil, 2 yil, 3 yil yo 5 yil undan u yoqqa o'tmaydi deyish mumkin. Xo'p, xudo xohlasa bir obunachilarimizga nima desam sizga? Mashinani ustiga chiqarib ko'rsatib beramizmi aka? Beramiz. Undan tashqari ko'pchilik o'ylashi mumkin, yomg'ir keladigan bo'lsa, qor keladigan bo'lsa tashlashi mumkin deb. Aka, bir sizga taklif. Hozir video davomida mana shu tayyorlangan mahsulotni aka bir moykaga olib borib, karcherni tayiga bir yuvsak, karcher bilan. Mayli. Ana undan keyin sifatligini ko'rsak. Mayli. Mashina chiqaramiz, karcherga olib borib yuvamiz aka va buni aka ko'pchilik o'ylashi mumkin, xudo ko'rsatmasin endi bo'lmasin ham, avvalambor yong'in bo'ladigan paytga yonish ehtimoli kuchli deb o'ylashi mumkin. Hozir shuni yong'inga chidamliligini ham yoqib, olab yoqib ustiga tashab ko'rsatib beramiz. Nasib. Xo'p, aka, hozir birinchi navbatga bizga qanday ishlab chiqarish tartibini bir ko'rsatib o'tsak.
obrazlarimizga. Kesib olingan. Aha, 60 ga 60 ga 1. 60 ga 1. Yana 60 1 metr bo'ladi. 60 tadan kesib olamiz da, uni kilaylaymiz. Aha. Mana kilay valikda, 30 valikda. Aha. Buni aka men bilishim bo'yicha hech qanaqa sir sinovati yo'q aka. Endi qarang, hozirda o'zimizni shu ona yurtimizga bir hunarni egallay, shu yurtimizga bir foydam tegsin degan o'sha aka-ukalarimiz, yoshlarimiz ko'pda aka. Shu sohani menga o'rgating deb realni bir aka men haqiqatdan shu sohani o'rganmoqchiman deb ishtiyoq bilan keladigan yigitlarimizga o'rgatamizmi aka? O'rgatamiz. Yigit qizlarga o'rgatsak bo'ladi, to'g'rimi? Buni aka ayollarimiz ham o'zlarini uylariga turib aka shu ishni qilsa bo'ladi-da. Yosh yigitlar ham haqiqatan. Aka, men o'ylashim bo'yicha bitta narsani aytmoqchiman. Chembor musofirga borib yurgandan ko'ra aka shu sohani o'rgangan va mana bilan ishlab chiqarishni yo'lga qo'ygan odam maza qiladi-da, to'g'rimi aka? Shunday aka. O'zimiz yurtimizga aka. Men bilishim bo'yicha qurilish sohasi hech qachon aka o'lmaydi. Inson borki qurilish sohasi rivojlansa rivojlanadiki, lekin bu orqa ketmaydi. Sababiki uje yoshlar katta bo'lib kelyapti aka. Hammaga masalan uy qurish kerak, uyini chiroyli qilish kerak. Bu endi ko'p qavatli etajlarga, bir qavatli hovlilarga, undan tashqari zaborlarga qilsa bo'ladi buni. Xullas, qurilish sohasiga ayni muddao u. Mana preslashdi rayonni. Aha. 9 dona urilganda aka, ha? 9 ta, 12 ta. Aha. Urasizda. Aha. Birinchi ustiga qo'yilgan stiglavata, stiglahaus. Uni bu yoqqa qo'yamiz, bu keyingisiga ketadi. Sledushi, keyingisiga. Shunday. Keyin yana shu joyga kelaveradi. Qo'y, bizga tayyor bo'lgan mahsulot mana shu menda aka. Mana shu rolamiz. Tayyor mahsulot, aziz obunachilar, mana e'tibor berasizlar. Tayyor mahsulotimiz. Xo'p. Mana olinadi-yu, mana buni rishotkaning ustiga qo'yiladi. Mana aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, mana bu tayyor mahsulotimiz. Endi buni naqshlarini aka, naqsh solish bu o'zingiz qo'lingizga, to'g'rimi? O'zimiz qo'limizga. Shunday, bemalol xohlagan naqshni bemalol turda. Aha. Xo'y, buni aka qo'ydik mana. Rishotkasiga o'zini maxsus rishotka tayyorlanadi. Maxsus rishotka to'lingandan keyin mana bu sushilkamiz menda. Sushilkaga qo'yamiz qurishga. Necha kun mobaynida turadi sushilkaga aka bu? Bir kunda quriydi. Bir kunda quriydi, ha? Bir kunda quriydi. Bir kun 12 soat yo 24 soatga quriydi. Quriydi. Xo'p, aka qarang. Buni endi necha xil fasoni bor? Fasoni bu cheksiz bu. Aha. Hozir siz ishlab chiqarayotgan fason 50 tami, 60 tami, 70 tami yo 100 tami? Cheksiz xohlagan rangda chiqarib bera olamiz. Libboy na aka. Libboy naqshini solib chiqarib berib bilamiz. Shunday. Aha. Xullas, katalogimiz bor. Bor. Kelishsa agar, xudo xolasa. Telefoningiz qilsa, katalogdan tashlab olamiz. Agar o'zlari kelib, ustiga kelib ko'raman aka, katalogingizni ko'zim bilan ko'rib, keyin tayyorlayman, tanlayman deysa aka, buni ham imkoni bor, to'g'rimi aka? Bor. Xo'p. Bemalol ana kelib ko'rishlari mumkin. Adresimiz qayerga akajon? Adresimiz Buxoro viloyat, Buxoro tumani. Aha. Talalyon fuqarolar yig'ini, Talalyon qishlog'i. Issiq suv sanatoriyasi. Orientir Mo'ljal issiq suv sanatoriyasi. Lelin yo'li. Lelin yo'li. Ha, eski nomi Lelin yo'li, hozirgi nomi issiq suv sanatoriya. Shunday. Talalyon qishlog'ida. Talalyon qishlog'ida. Xullas, ekranda telefon nomerlarimiz qoldiramiz aka. Shu telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanishsa, xudo xolasa aka, lokatsiya ham tashlab berasiz. Qaysi viloyatdan o'rganmoqchi bo'lib kelsalar ham Liboyni imkoni bor. I aka, dastavkalarimiz qanaqa bo'ladi endi bu tayyor mahsulotni xarid qilganlarga aka? Masalan, bizning texnikamiz yo'q, o'zimiz musofirga aka, sizga pul chiqaramiz, siz dastavka qilib bering dekorlarga. Qaysi viloyatlargacha dastavkalar qilib berib bilamiz aka? Dastavka endi Toshkentgacha dastavka qilib bilamiz. Toshkentgacha. Znaysiz aka, butun voha bo'ylab dastavkamiz. Bu yog'i Surxondaryo, bu yog'i Qoraqalpog'iston, Xorazm, bu yog'i Navoiy, Samarqand, Jizzax, Toshkentga, Sirdaryogacha, Toshkent shahrigacha dastavkalar tekinga amalga oshirib beriladi, to'g'rimi aka? Xo'p. Ishimizga aka garantiya beramiz, to'g'rimi? Sifatiga shunaqa. I aytgan kvadrat metrni ortig'i bilan ziyodisi bilan beriladi, to'g'rimi aka? Shunday, ochiqchasi bilan.
Oshchasi bilan beriladi. Beramizki, kam beramiz. Shuni. Endi mana. Masalan, kimdir 100 kvadrat olaykon bo'lsa, aka, hech bo'lmaganiga o'sha 103 kvadrat yo 104 kvadrat kelib, boring yana 105 kvadratlar beramiz. Usta akalarimiz masalan bir xatolik qilgan paytiga ham to'g'rilab ketish uchun, to'g'rimi? Endi aka, buni bu odam ham devorga yopishtirib biladimi aka, yo bir biladi, biladi. Bir xudojnikmi, bir rassom insonlar qiladimi buni? Shart emas. Usta bo'lish shart emas. Bu xohlagan odam o'zi yopishtira olar, bu qiyin ish emas. Agar bilmaymiz desa, bizga ko'rsatib, yopishtirib beramiz, tushuncha beramiz. Ustalardan topib ham berib bilamiz, aka. Ustalarimiz bor, 3 komplekt ustamiz ishlab turibdi o'zi obyektlarda. Aka qarang. Ishlatib nima qilib beramiz. Endi xo'p. Buni kataligi bor sizga. Tayyor mahsulotlarimiz kataligi bor. Mana bular esa mana hop bu hozir tayyorlandi. Bu uji quritishga qo'yilgan, bular uji tayyor bo'lgan, to'g'rimi aka? Mani bilishim bo'yicha. Tayyor. Mana tayyor bo'lgan. Laklangan uji. Aka, laklaysizmi buni? Laklaymiz. Mana bular hozir bir kundan keyin ertasi kuniga hozir chiqarganlarni ertasi kuniga yana bir marta laklaymiz. Mana. Bularni kecha laklaganmiz. Ha. Uji tayyor bular, kesishga tayyor. Kesib ham beramiz. Ha. Masalan, podrashibka fasonga olaman desalar, podrashibka fasonga kesib, chiroyli qilib tayyorlab beramiz. Xo'p. Obunachilarimiz, tanlov o'zlaringiz qo'llaringizda, akamiz aytganlaridek, Voha bo'ylab Toshkentgacha dastavkalar tekin. Bu gipki kaminimizning ustunligi nimada deyishlaringiz mumkin? Ustunligi sifati o'ta yuqori. Endi aka, buni qanaqa devorga buni yopishtirishimiz mumkin? Masalan, aytaylik, kimdir g'ish bilan turibdi. G'ishga yopishtirib bo'ladimi deb savol bo'ladi. Yo'q, kimdir endi Buxoro tilida aytganda, bizni Shevada aytganda andava deyiladi. Loyshov qilingan devor bo'ladi. Qayergadir masalan shkaturka qilingan bo'ladi. Kimdir shpaklovka bilan tayyorlab qo'ygan bo'ladi, kimdir rodban bilan. Qanaqa devorlarga buni yopishtirsak bo'ladi, aka? Bu narsa yopishadigan narsa devorlarimiz shkaturka bo'lish kerak. Aha. Shkaturkadan farqi yo'q. Podmayak, obishni, podliska, shkaturka bo'lish kerak. Aha. Keyin loyshvok ham yopishadi andavaga. Andavaga, lekin ustidan bir sloy kafilni klay surtish kerak. Ha, chunki devor shunday, baribir yiqilmasligi uchun. Ha. Xatoligini oldini olish uchun. Shunday, bir sloy kafilni klay surtiladi. Keyin ustidan gruntovka qilib, fonni beriladi. Shofiga masalan qanaqa rang xohlasa, o'sha shofiga fonni beriladi-da, ustidan klesini surtib yopishtirib ketiladi. Aka, endi buni oftob rangini uchirmaydimi, aka? Yo'q, rangi uchmaydi buni. Aha, qor, yomg'ir bo'ladigan paytga, endi buni qor, yomg'ir bo'ladigan paytga buni sifati o'z sifatini yo'qotmaydi, to'g'rimi? Yo'qotmaydi, shunday. Yomg'ir, qor, mana o'zi karcherdan yuvib ko'rsatamiz. Xo'p, aka, mana o'zingizni uyingizni ham pikamin bilan nima qilgansiz? Obshvat qilgansiz. Endi aziz obunachilar, ko'pchilik o'ylashi mumkin, bu fasadni nimamiz, gipki kaminimiz nima bo'lishi mumkin? Yomg'ir yuvishi mumkin yo boshqa bo'lishi mumkin? Sifatli qanday bo'lishi mumkin degan savol bo'ladi. Mana akamiz bilan mana shu narsani, gipki kaminni betonga mana klay qilib qo'ydilar, klaylangan betonga. Bu menimcha bir kun turdi, yaxshi quridi. Mana kak devorga qanaqa qurilsa xuddi shunday quridi. Ana endi mana shu Spark avtomashinamizni hozir buksovat qildirib ko'rsatamiz, qani sifatini yo'qotadimi yo'qmi. Ana. Xo'p, mana ko'ryapsizlarmi, mana avtomashinani balonni izi qoldi, qorasi qoldi, lekin mana hech qanaqa sifatini yo'qotmadi. Mana bu kroshka bo'lganligi uchun avtomashina rezinni qorasini shundaygina o'ziga oldi, lekin hech qanaqa toshlari tushib ketmadi va sifatini yo'qotmadi. Endi devorga bunaqa hech kim qilmaydi, aka. Endi biza aka, yana bitta o'tib bering shuni usta. Повторiga gurzavik bilan o'taymi? O'tasizmi gurzavik bilan? Farqi yo'q. Buksovat qiladimi? Endi ko'ramiz-da. Bitta Spark bilan o'tib bering, aka. Keyin qolganini nima qilamiz? Gurzavikni ham mana bu Kia Bongo'ni ham Hyundai Porter'ni o'shani o'tkazamiz. Sal oldiroq keling. Qani?
Boşlan böyle stop. Bana aziz obunacılar. İkinci marotaba. Körüp duruşlar. Bana. Hulas hiç kana özünü sıfatını yok otmaydı. Hulas bana. Bu tam onu ya. Bana. Bana. Körüp duruşlar. Bu kora bögeni. Moşinli balonunu. Kora kıyana. Bana. Kara böldü bana. Kuyumam kara böldü çünkü. Moşinli balonunu korası ötti. Sıfatlılık zor aga. Şimdi katta moşinin öt karavanda ismi. Ha bir prop kılamızı. Aha. Mayla aga. Kullas aziz dobunaşlar. Spark. Yengillik kıldı dik yolla aga. Ana oturma moşinin aga. Kia Bongo. Kia Bongo. İki tonla ya üç tonla yükü kadar adı. Orkası koyuş balon. Metalları bor. Kullas bir tabi zor kılıyor tabi. Agar sotilmaydı mı aga? Yok yok sotilmaydı. Aga bosing devam. Bir tabi bu saat kıldır benim şunu. Yo aga qayting. Ha. Bu savat ustiga turing aga. Ha. Xarosh. Qiyoqi yaxshi bu savat qildi. Shu yo'qmi? Nima bo'ldi o'zi? Bu savat qilmadi. Beton ustiga bu savat qildi. Ustiga emasdi. Ha. Xo'z. O'z moshu vetsin. Davay aka buksavat qiling. Mana aziz obunachilar e'tibor beramiz mana qo'sh balonda. Yana bitta pavtoriyaga mana shu yondamda video olayqani. Shu yo'q yaxshi qolyapti deylar-ku. Xarosh. Buksavat qiling. Mana mana ko'zlaringizdan ko'rdingizlar mana. Mana bu mana mashinani balonni zarrachalari. Xullas, moshinni pravegini ham, aka balonni ham 10000 ta kamaytirdik. Aylantirib, aylantirib. Mana. Jamta bir supurg olib chiq. Mana zo'rmaslar. Gipki kamen, lekin o'z xususiyatini yo'qotgani yo'q. Aka, bu sizning uyingizga turadi shu yerda. Xo'p. Nasib bo'lsa, xaridorlar keladi-ku. Aka, shuni olmoqchiman deb, xudo xolasa. Mana shu narsani ko'rsatasiz. Yeltilgani yo'q. Xo'p. Balonni qorasi faqat. Bu balonni qorasi, chunki bu tosh kak ega vazifasi, najdagi vazifasida bo'ladi. Shunday. Balonni protektorni 10000 ta kamaytirdik aka. Mayli, obunachilarimiz endi uchun endi xudo xolasa aka kelib ko'raylar bo'lsa marhamat. Bundan tashqari mana o'zingizning xonadoningizni ham mana shunaqangi gipki kamen bilan chiroyli abshivat qilgansiz. Xullas, mashin chiqib buksavat qilganmi? Ustini mana cho'tka bilan yuvamiz. Mana shular qisqa. Mana. Qap qara qilgan. Rezinani ha-da, rangi urgan bunda. Aka o'zingiz olibda yuving. Cho'chi. Mana. Mana mana ketdi. Mana buksavat qilgan. Xudo xolasa bu narsa akamiz uylarni oldiga turibdi agar. Zakaz kılaman deyip öyle bir zaman ama kilip gözleriz, görüşleriz mümkün. Duradı bu. İstelik ya. Şunday. Bir şey oldu, birinci yüzün yavur ki boşka yavur değildi ki. Şunday. Ne çil böldü bunu kaka? Yilemez, yakında bir oy böldü. Bir oy böldü. Bir oy böldü bitiriz kanımızı. Yomgırlarını yedi. Yomgırlarını yedi kanca. Bahor ki yomgırlarını yedi. Cala yomgırla yoktu. Şuna. Şıkanayın nam bögeni yok ha ki? Nam falan işinası bögeni yok ana. Yangilikte turptu. Mana aziz obunachilar, xudo xolasa akamiz o'zlarini, uylarini mana obshivat qilganlar. Kelib ko'raman deganlar bo'lsa ham marhamat. Marhamat, kelib ko'rishlari mumkin. O'zingizni uyingizni mana siz shu bilan obshivat qilgansiz, siz o'zingizga shuni ravo ko'rgansiz va boshqaga ham shuni ravo ko'rishni xohlaysiz. Shunday. Aka, bular nimami? Bular deraza, eshik atroflariga versachilarimiz. Versachi nalishniklar. Nalishniklar versachilarimiz. Bularni ham rangi istalgan rangda chiqarib bera olamiz. Mana. Bu birinchi sloyni boshqa xil rang, ikkinchi sloyni boshqa xil rang deyish mumkin. Aha. Rangining farqi yo'q. Mana. Xullas, xudo xolasa men o'ylashim bo'yicha keling, ko'ring, ana akamiz o'zlarining xonadonlarini shu bilan gipki kamen bilan obshivat qilganlar va masalan siz ham shunday qilishingiz mumkin. Aka, buni birinchi navbatda ustunligi devorga yengil bo'ladi. Yengil. Hech qanday masalan buni sim o'tkar, dubl qil, devorga qotir, bu narsa bo'lmaydi. Bu oddiygina
Masalan 100 kvadratni og'irligi bo'lsa bir 50 kilo bo'ladi aka. To'g'rimi? Ha, shunday. 100 kvadrat gipsi kaminimizni og'irligi bo'lsa 50 kilo bo'ladi. Bu yana kleyga qilinadi, hech qanday devorga og'irlik tushmaydi. Shuni qulayligi shu, manimcha. Shunday, shunday. Devorga og'ir bo'lmasa, eng birinchi navbatda eng zo'ri shu. Xo'p, aka, endi yuring bir moykaga yetib, bir ikkita listni moykaga yetib, aka, karcha ertaga qo'yamiz. Aka, bitta yo'qib ham ko'rsatamizmi obrachlarimizga? Mayli, xohlasangiz shu yerga yo'qishingiz. Mana shu o'ziga, mana shu o'rtasiga. Mana shu o'rtasiga bir benzin to'king, yonsin aka, ustiga shuni tashlang. Shuni o'zinimi yo boshqa olib chiqing? Yo, boshqa olib chiqing. Bo'ldi. Bu tursin bu aka endi. Nima qilamiz? Xo'p, aziz obrachlar mana. Aka, benzinni to'king. Benzinni yoqamiz aka. Mana shu gipsi kamin ustiga benzin to'kamiz va sifatligini bilib ko'ramiz. Ilohim, hech kimning uyiga yong'in bo'lmasin. Avvalambor, endi biz gipsi kaminning sifatliligini sinab ko'rish uchun yoqib ko'rsatamiz. Xo'p, benzinni aka to'kamiz, mana benzin to'kamiz, gugitni uramiz, yonadi. Xo'p, yongandan keyin ham o'zining sifatini yo'qotmasligini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana aziz obunachilar, yondi. Dahshat yonibdi. Aka, hozir bu yoqqandan keyin bir ko'tarib ko'rsatasiz. Xo'p. Ko'tarib ko'rsatib berasiz. Aha. Ko'tarib ko'rsatib bering qani. Erib ketmadimi? Mana. Mana bu. Xullas, o'z xususiyatini yo'qotmadi. Mana shu atrof ozgina qoraydi. Mana orqa qismi. Ha, bu menimcha shu olovni dut urdi, ha. Benzinning qorasi urdi-da unga. Endi ana shuni akatda cho'tka bilan yuv bering qani, ochiladi. Xo'p. Mana orqa qismini ham ko'rsatdim. Mana. Hech qayeri hech nima bo'lmadi mana orqa qismi. Orqa qismi mana. Endi yuvamiz. Olib kel, suvni olib kel. O'sha rating aka. Cho'tka bilan как положено video o'chgani yo'q. Cho'tkani sol suv. Suv sol. Past. Xudo ko'rsatmasa shunaqangi yong'in bo'lgan paytga bemalol qoraygan paytga ham bitta cho'tka bilan yuviladi va qaytib yana o'z joyiga keladi. Mana. Hech qanday mana suv oqib turibdi. Hech qanaqa nima deydi. O'zini xususiyatini yo'qotgani yo'q. Xullas, mana o'ylashim bo'yicha eng zo'r tanlov gipki kamin. Aka, bo'ldi. Ana endi karcherga olib boramiz. Karcher bilan har bir yaxshi savolaymiz aka buni. Mayli, mayli. Mana shuni o'zini olib boramiz. Bo'ldi, shuni o'zini. Mana. Ko'proq to'king aka. Mana bu to'p qo'lmi? Ko'proq to'king aka. To'king ko'proq. Benzin chashmas, chashma bo'ldi. To'king aka. Yonib turgan payt keyin to'kib bo'lmaydi. Davay. Mana. Mana. Isol yonniku. Aka. Benzin yoqmadi. Yo, yonniku. O'chadi. Aka. Ana, hech narsa bo'lmadi. Endi avvalambor bo'lmasin bu narsa. Bo'lmasin. Bo'ladigan momentga. Ko'tarib ko'rsataymi? Ha, ko'taray. Mana. Hech qanaqa o'z xususiyatini yo'qotmadi. Mulaymaganmi, mulaymaganmi? Yumshayadi, sal hozir issiq-ku. Ha. Qotadi, keyin yana o'z asliga holiga qaytadi bu. Endi buni hozir shotkada yuvsangiz, tamam, hech narsa bu ish bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Hozir bu qoraygani, benzinni qorasi, benzinni qorasi urdi. Tutuni. Xullas, yoqqan paytga ham hech qanaqa xususiyatini yo'qotmaydi. Yana bitta yoqing aka. Xo'p, videoni uzmasdan ko'ramiz. Xullas, aziz obunachilar, benzin to'kamiz gipsi kaminning ustiga. Endi buni yoqamiz, yoqjan. Mana. Mana. Aka, bu erib ketdimi deyman? Erimaydi. Erimaydi deysizmi? Qapqara bo'lib yonadi benzinda. Benzin yo'q, shunaqa yonadi. Benzinni tugadi, o'chadi. Ha. Xullas, yondi mana. Endi buni ko'taring aka yana. Mana. Mana aziz obunachilar, hech qanaqa o'z xususiyatini yo'qotmadi. Mana o'ylashim bo'yicha eng zo'r tanlov gipsi kamin. Ili avval bo'lmasin, xonadon hech kimning xonadoni yonmasin. Shunaqangi suluvchi bo'lgan paytga ham qo'rqmasdan bemalol yonmaydi. Issiq gradus ob-havolarga ham chidamli. Aka, endi bitta nima qildi? Moykaga borib, aka, suv sepamiz karcher bilan. Mayli. Qani xususiyatini yo'qotadi. Endi biz nima deydi, astoydi shu sohani bir yoritib ko'rsatamiz.
obunachilarimizga xudo xolasa bir manfaat video olib bo'ladi degan umiddaman. Shuni o'zini aytamizmi aka? Shuni o'zini. Bo'l, tamam. Xo'p, aka endi buni mana moyka, karcherga biz-a. Bitta suv sepamiz men dakkansa. Shunda suv sepib bir ko'rsatib beramiz. Mana aziz obunachilar mana. Xo'p, pulni tashlanglar. Attiq. Karcher bilan suv yuvar uka. Suv yuvar. Ko'rishingiz mumkin. Aha. Pauzani bosib ko'tar. Ko'ring. Ko'tarib ko'r. Mana. Dajani tagiga suv etmagan mana. Tagiga suv etmagan quruq turibdi. Mana tag tag qismi quruqligicha turibdi. Tag qismi haqiqatda. Tosh to'kilmagan mana. Ha. Bir tosh to'kilmagan. Kak najdakdek nima bo'ladi? Shunday. Qo'y yana sep. Kiliga botganligi uchun bos. Yaqinroq ishlaymiz. Ha, yaqinroq. Yaqinroq ishlaymiz mana. Mana. Katta davlenlarni moysam apparat. Bo'ladi. Bo'ldi. Xulas o'zining xususiyatini yo'qotmadi karcherga. Soldigan o'zini xususiyatini hech qanaqa yo'qotmadi. Bu amaliga bakay mana. Qo'lni ham silliq qiladi bu aka. Shundan. Xo'p. Oxirgi nimamiz? Sinovlardan. Mana. Birinchisi mashin chiqardik ustiga bu soat qildirdik. Keyingisi yoqdik. Mana karcherga ketirib suv sepdik. Xo'sh, bitta nima qoldi aka? Sizning uyingizdagi tayyoriga loy sepamiz. Mayli. Loy sepib, shilang bilan yuvib ko'rsatib beramiz. Yana bir yuvaymi? Xo'p, yuving. Aka, endi bu chang bo'lgan paytga ham, masalan, chang bo'lgan uyimizga shilang bo'lsa, shilang bilan yo suv sepib, yo bo'lmasa bir mini karchilarimiz bo'ladigan bo'lsa, yuvsak bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Shunday, shunday. Bemalol yuvsangiz bo'ladi. Karchilarda, shilangda, chelakda farqi yo'q, mana. Toshi uchmaydi, rangi uchmaydi. Javob narsaga mana, mana yaqin etaman. Aytish mumkin, uzoq ishlayapti, pistoletni deb. Ha, yaqin ishlayapti. Mana. Bo'la aka. Xullas, ana endi akamiz uylariga borib devorlariga loy sepamiz. Loy sepib yuvib ko'rsatib beramiz. Mana. Bo'ldi aka, zo'r, zakon. Bo'ldi, umuman kamchiligi yo'q. Aka, endi oladigan xaridor kelsa ham, xudo xolasa kelsa, mana shu yerga, mana shu moykiga olib kelib, karcher bilan suv sepib berib, aka ko'rsatish mumkin. Bemalol. Masalan, 100 kvadrat, 200 kvadrat, 300 kvadrat olaman aka. Lekin men birinchi ko'rishim kerak. Moykadan qanday chiqadi? Karcherdan qanday chiqadi? Ertaman kelajakka, masalan, devor uchi bilan yuvishim mumkin, karcher bilan dekorlar bo'lishim mumkin. Shunday. Shunaqangi vaziyat bo'ladigan bo'lsa, mana shu karcherga, liboy karcherga etib, suv sepib, ko'rsatib berish imkoniyati bor aka. Bor, bor, bor. Xullas, xohlagan karcherda yuvish mumkin. Mana. Mana ilashim bo'yicha katta davlenlarni karcher apparatimiz. Mana, moysam katta davlen haqiqatan napor zo'r bo'lgan, nimadan zo'r chiqdi. Aka, yuring endi uyingizga borib, devoringizga loy sepib, yuvib ko'rsatib beramiz. Xo'p. Xo'p, aziz obunachilar, endi eng oxirgi eksperimentimiz mana shu gipki kamenimiz devorga turibdi akamiz o'zlarini xonadonlariga. Xo'p, yomg'irni ham ko'rdi, issiqni ham ko'rdi, sovuqni ham ko'rdi. Ana endi loy bilan mana yaxshigina ukamiz chiroyli loy tayyorlab kelgan. Xo'p, devorga surtamiz, qo'limiz bilan ishqalaymiz loyni. Keyin shilang bilan yuvamiz suv bilan. Uka, davay. Surta. Loyni surt. Yaxshi ishqala devorga. Yaxshi presslagin. Ko'proq.
pastga ham tushib kelaver. Pastroq ular. Endi masalan ko'pchilik o'ylashi mumkin, bu devorga agar ana bo'lsa, chang bo'lsa, ketadimi yoki ketmaydimi devorga yuvsak, dekorlab bo'lishi mumkin. O'zi qaranglar. Mana o'zi mana. O'ziga suvni olmaydi. Bitta sip ham yaroqa. Bore, ana. Bel, mayli. Qoch. Quraydi o'zi bu. Tez zarar. Shaytan operatorda o'yladi bu. Mayli, yaxshilikka. Seping aka suvni. Bismillah. Mana. Chetkan olmoq. Ya chetki kerak aka. Kerak yo'q chetki. Chetki kerak emas. Biz shunaqa ham toza bo'ldi bu. Aka chetda ehtiyot bo'ling. Ana bu yoqqa ham seping aka. Sizga o'xshatdi. Ha, bo'ldi. Mana, oddiy shlang napor. Oddiy ha. Slavi napor da. Shuna. Mana. Loyni ham bu tana qorgan ekanda o'zi ham bu. Yaxshi. Xullas mana, ko'zlaringiz bilan ko'rib turibsizlar. Xullas ko'ngilni xotirjam qilib bemalol kelib zakaz qilishlaringiz mumkin. Aka, endi buni kvadratini narxi nechi pul? Kvadrat metri 60 ming so'm. Aha. Agar Bek Buxoro kanalidanman deb qo'ng'iroq qilsalar, 5 ming so'm skidka bo'ladi. Aha. Albatta. 55 ming so'm. 55 ming so'mdan. Kanal nomini kanal tiliga olsalar. Kanal nomidan, Bek Buxoro kanal nomidan telefon qilyapman desalar, 55 ming so'mdan kvadrat metrini qo'shib, shuni ichiga qo'shib, yetarlicha yopishtiradigan klesi ham qo'shib beriladi. Shuni ichiga. Endi haqiqatda ham gipki kamen bo'ladi, klesi bo'ladi, to'g'rimi aka? Shunday. 55 ming so'mdan kanalimiz nomidan. Shunday, aboyi beriladi, keyin shunga yarasha yopishtiradigan klesini qo'shib beraman. Mana. Xullas, nasib bo'lsa bemalol usta akalarimiz ham bor, to'g'rimi? Bor, usta akalarimiz bor. Usta yo'q menga. 3 guruhpa, 4 guruhpa ustalar ishlab turibdilar obyektlarda. Usta aka kerak bo'lsa, usta akalarimiz bor. Agar masalan o'zim men yevroremontchiman aka, qo'limdan keladi, lekin bir ko'rsatib bering deysa aka, ko'rsatib ham beramiz. Ko'rsatib beramiz, tushuntirib beramiz mana. Xullas, ma'lumotlar bo'yicha sizlarga yetarlicha ma'lumot berib o'tdik. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, marhamat ekrandagi telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Xo'p, adresni yana bir bor aytib o'ting aka. Adresimiz Buxoro viloyati Buxoro tumani Talalyon mahalla fuqarolar yig'ini, Talalyon qishlog'i. Mo'ljal issiq suv sanatoriya. Bir Buxoro oblasti bo'yicha issiq suv sanatoriyani bilmagan odam bo'lmasa kerak. Hamma biladi, orientir issiq suv sanatoriya. Xo'p, mana aziz obunachilar, bu obyektimiz. Aka, buni sizni sexizdan chiqqan gipki kamin bilan obshivat bo'lgan, to'g'rimi aka? Shunday. Xo'p. Bu nechi kvadrat aka? Bir obshi 70 kvadrat metr joy. 70 kvadrat metr joy. 70 kvadrat. Yaqinda bo'lasizmi deyman? Yaqinda, bu bir hafta bo'ldimi bo'lganimizga. Lekin bu nimasi ham chiroyli ekan, fason aka. Ha, uy negasi shunaqa fasonni tanladilar. Tanladi, bizga katalogni ko'rsatdik, katalogdan vibrat qildilar. Shu fason yoqib qoldi. Shunaqa qilib berdilar uyni. Mana. Endi buni aytganlarday qilib chiqarib berdik. Buni ustunligi devorimiz og'ir bo'lmaydi. Devorga ortiqcha yuk bo'lmaydi. Masalan, rishotka qil, setka qil, dubl qil, ortiqcha fundament quy degan narsa bo'lmaydi. Devorga obshi, mana shu devorga zo'r borsa, aka klei playlari bilan yo 50 kilo yo 100 kilo bo'ladi. Shunday. Uncha ham bo'lmaydi. Shunday, uncha ham bo'lmaydi. Qancha yuk bo'lmaydi. Mana haqiqatda ham chiroyli chiqadi. Ochiq svetda bo'ladi. Nima deydi? Bir pastlari, balandlari mana chiroyli qilib. Bu devorimiz padmaya shikaturka bo'lgan edi. Просто затирка bo'lmagan edi. Biz bunga bir sloy kafelni klay surtdikda, keyin shofiga fonini berdik, choko svetda fonini berdikda, uyni egasi shu rangni xoladi. Keyin ustidan aboyimizni yopishtirdik. Aka, mana shofni qo'ymasdan ham imkoni bormi qilishni? Endi vid bermaydi-da, chiroyli chiqmaydi. Endi bu g'ishcha shaklida, padrashivkada chiroyli chiqadi-da, shu ochadi-da shu. Ha. Ko'rinishini ochadi. Bunga ham xuddi shunday deraza atroflari versachi bo'ldi. Ha. Ramka plastirlari korechnevi bo'ldi. Yon taraflari ham korechnevi, tepa qismimiz ham korechnevi bo'ldi. Ha.
O'rta qismi sariq rang, pastroq sariq rangda bo'ldi. A buni naqshlari esa uzorlari koreshnevi. Koreshnevi shokolad svet. Shunday. Mana bu nimasi ham, nima deydi bular? Shoflari. Shoflari ham choko svetda bu. Choko svetda bo'ldi. Mana quyoshda, quyosh tushib turgan vaqtda blesk berib yaltirab turadi. Yaqindan olsangiz yanada chiroyli ko'rinadi. Qo'y, xudo xolasa bu ham aka 20 yil bunga ham garantiya beriladi. Beriladi, ko'proq ham. O'zining xususiyatini yo'qotmaydi. Mana shunda mustahkam turibdi. Shunaqa. Hamma sinovlardan o'tgan. Bemalol zakaz berishlaringiz mumkin. Qanaqiz o'g'nasizlar? Aytganingiz zayqilib chiqarib beramiz. Shunday ko'ngillagiday qilib. Shunday. Haqiqatda ham aka trezani girdlariga bu versachi kerak ekan, ha? Shunday, shunday. Ochadida. Sababiki, ha. Ochib chiroyli shakl beradi. Trezaligini bildirib turadi. Shunday. Versachini aka liboy rangini qilib bera olamiz. Liboy rangini qilib berib bulamiz. Bu rangi nimanga deyishi mumkin? Oqqiga, bunisini qoraqa deyishi mumkin. Yo boshqa xildan rang desa, rangini nimasi yo'q, farqi yo'q. Xohlagan rangda chiqarib beramiz. Haqiqatda ham chizig'i mana bu shof oq bo'lsa, bunisi qora bo'lsa ham bo'ladi. Shunday. Yo boshqa xil rang deyishi mumkin. Boshqa xil rangda ham qilib bera olamiz. Lekin buni ham rangi chiroyli bo'libdi aka. Chiroyli chiqdi. Xullas aziz do'stlar, mana akamiz o'zlarining sexlaridan ishlab chiqarilgan mana shu nimamiz. Nima deydi? Gipki kamenimiz. Xo'p. Manimcha sizlarga to'liq ma'lumot berib o'tdik. Mana obyektdan kelib, aka bu adres ham Buxoro tumani, to'g'rimi? Buxoro tumani Qo'shni mahallamizda. O'zimizning Qo'shni mahallamizda, Suvchiqar qishlog'ida. Shunday. Xullas o'zingizni xonadoningizni bemalol ko'rishlari mumkin. Agar klientlar bunaqa obyektlarimizdan ko'p, endi vaqt tig'izligi sababli hammasini ham ko'rsata olmaymiz. Shunday, shunday. Bunaqa obyektlarimiz ko'p. Hozir ham ustalar ishlab turibdi. Xudo xolasa, kim agar xonadonni mana shu chiroyli holatga keltirmoqchi bo'lsa, marhamat ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Akamiz sizlarga aytib o'tganlardek, Voha bo'ylab Toshkent shahrigacha dastavkalarni tekinga qilib beradilar. Xullas aziz do'stlar, mana o'zlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Obyektlarga bordik. Mana buni nimani gipkamin yerga o'pishtirib, ustidan Motion, Spark, Kia Bongo, Hyundai Porter'larni chiqarib, buksovat qildirdik. Karcherga yetdik. Yoqdik. Xullas mavilashim bo'yicha eksperimentim ortig'i qolmadi aka. Bundan menimcha boshqa bo'lmasa kerak. Yo'q. Loysef ham ko'rsatdik. Loysef yudik. Endi tanlov xaridorlarni, podpischilarimizni, obunachilarimizni o'zlarining qo'llarida. Boshqa aka fasadni masalan obshvat qiladigan masalan boshqa narsalar bunday aka imkoniyat bermasa kerak, to'g'rimi? Bermaydi. Ha, bunday sinovga masalan imkoniyat bermasa kerak. Sababki mahsulot zo'r, shu uchun chotki o'zini ko'rsatdi. Xullas, narxlarni aka bir bor yana takrorlab o'ting. Narxlar yana bir bor takrorlayman. Narxi 1 kvadrat metr 60 ming so'm. Agarda Beg Buxoro kanalidan telefon qilyapman deb so'rasalar, aytsalar, 55 ming so'mdan qilib beraman. Kelishtirib beraman. Buni ichiga 55 ming ichiga kiradi, 1 kvadrat metr obvoyimiz kiradi. Plus shunga yetarlicha bo'ladi, yetadigan kleysi, yopishtiradigan kleysi ham shuni ichida qo'shib beriladi. Buni kleysi maxsus kley bo'ladi. Bu bironta do'konlarda sotilmaydi bu. O'zimiz har xil qo'shimchalarni qo'shib tayyorlaymiz. Tashqi muhitga chidamli kley bo'ladi. Shunday. Ana shunday. 55 mingdan kelishtirib beramiz. Versachilari ham bor. Nasib bo'lsa, aka 500 kvadrat, 1000 kvadrat olaman deganlarga aka nasib bo'lsa, katta obyektlarga, katta kvadratlarga kelishtirib bering aka. Yana kelishtirib beramiz. Nasib. Telefon qilsinlar, kelsinlar, ko'rsinlar, yana kelishtiramiz. Shuning bilan videoyimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Ekranda telefon nomerlar bo'ladi. Shu telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lansangizlar aka, o'zingiz lokatsiya ham tashab berasiz. Lokatsiya tashab beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.